bola bilan qanaqa ozg'in ko'rinaman. Uchala bolamni ham kesarva yo'li bilan dunyoga keltirganman. Katta o'g'lim 7 yosh, 5 yosh va 3 yosh bo'ladigan bolalarim bor. Undagi esa body bu ham figurani zo'r korreksiya qilib beradi, qorinni yaxshi qirg'izib beradi. Bilan zavtrakim bo'lishaman, bolalar обязательно ertalab zavtrakka kalixa yogurtlarni yeyishadi. O'zim esa grechеский salat qilib olaman. Bu salatni yeb mazza qilib yuraman. Bargi, rukula, ozgina zaytun, bodring, pomidor, cheri qo'shaman, lekin men ommani sirlaridan qo'shaman. Hamma fitaksa bilan yesa, men sir bilan yeyman, yanada mazaliroq bo'ladi. Agar salatlarga umuman shunaqa sirlaridan qo'shsanglar, ishoninglar, fitaksaga umuman hojat qolmaydi. Bu yanada mazali va to'q tutadi. Salat formasini ushlab turmoqchi bo'lganlar, ozmoqchi bo'lganlarga ayni muddao yoniga ikkita tuxum qaynatib yesanglar, nonsiz yanada zo'r bo'ladi. Sabki bir porsiyalik kamtarona salatim tayyor, ikkita tuxumim ham tayyor. Mazza qilib endi yeb olaman. Sirlarning nafaqat zavtrakka, balki makaronlarga ham qo'shsanglar bo'ladi. Har qanaqa ovqat bilan mazali ketadi. Bu zavtrakdan ozsanglar, ozasizlar, hech qachon semirmaysizlar. Dabavkasiga shirinlik yemoqchi bo'lsanglar, shunaqangi yogurtdan yevasanglar bo'ladi. Endi esa menga yoqimli ishtaha, mazza qilib zavtrak qilib olaman. Video sizlarga yoqqan bo'lsa, like kutaman.